Do'stlar, turk tilida TSdan yoki milliy sertifikatdan, umuman qanaqadir sertifikatdan, til sertifikatlaridan C1 olishni xohlasangiz, ya'ni eng baland ballni olishni xohlasangiz, bitta millatni o'rganayotgan tilingizni faqat tilini o'rganmang, shu bilan birgalikda tarixini, madaniyatini ham o'rganishga harakat qiling, chunki aynan TSda, ya'ni turk tilini o'rganayotganlar uchun aynan TSni vazifasi dunyoga turk madaniyatini yoyish, Turkiyani madaniyatini yoyish. Shu uchun o'quvchilar agarda turk madaniyatiga aloqador bo'lgan narsalarni bilsa, iboralarni yoki maqollarni bilsa, tarixini bilsa, misol uchun hududlarini bilsa, Turkiyadagi o'sha 7 ta hududni yaxshi biladigan bo'lsa, shaharlari haqida, shaharlarning urf-odatlari haqida biladigan bo'lsa, katta ball qo'shib berishadi. Ya'ni misol uchun konuşmaya kirganingizda bitta dona ishlatgan maqolangiz sizga 1 ball qo'shib beradi. Aytaylik, siz konuşmadan 17 ball olishingiz mumkin bo'lgan joyda bitta dona maqol bilan 17 emas 18 ball olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Albatta bu imkoniyatdan foydalaninglar. Turk tili, madaniyati, tarixi, insonlari barchasiga, ya'ni nima til o'rganayotgan bo'lsanglar, o'sha insonlarning orasiga kirib ketishga harakat qilinglar. Kinolarni ham tanlayotganingizda foydali, mazmunli, tarixga, madaniyatga, turk urf-odatlariga aloqador bo'lgan kinolarni tanlashga harakat qilinglar. Turk tilini o'rganayotgan insonlarning eng kichkina yutug'i bu qog'oz parchasi, ya'ni sertifikat hisoblanadi. Yutishingiz mumkin bo'lgan, erishishingiz mumkin bo'lgan juda ham katta tarix, juda ham katta madaniyat yotadi. Shu uchun turk tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, chin dildan haqiqiy madaniyatni, tarixni o'rganishga harakat qiling, chunki ming borsa ham Turkiyaning madaniyati o'zimizning madaniyatimizga borib taqaladi. Chunki Turkiyani ham, Ozarbayjonni ham, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston va Uyg'urlarni ham ota-bobosi bitta hisoblanadi. Albatta bu narsalarga qiziqsanglar, juda ham foydali narsalar va juda katta olimlarni, sarkardalarni, sultonlarning hayotini o'rganib, avliyolarning hayotini o'rganib, o'zingizlarning hayotingiz uchun juda foydali bo'lgan ilmni olishingiz mumkin bo'ladi. Turk tili, madaniyati, tarixi va tiliga aloqador bo'lgan ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi.